Hop, men Elbek Abid blogerman. Namangan shahar. Mashmi Bag'da 4-mikron, yo'l Nergibet 6-mikron, Bag'da Nergibet 5-mikron. O'zi Makro supermarketda mash turgan shaharlarni obzor qilib yurg'izamiz. Mana Makro supermarket Imkontmi? Ha, Imkont savdo markazi. Ilgari mana mebelni do'kon bo'lgan. Yana Qarashida ilgari Makro supermarket qilishdi. Prezga qarab ketadigan yo'l. Hop, ijod bajarib bo'ldik. Men Elbek Abid blogerman. Namangan shahar Press chorrahadaman. Mana 4-mikron, yo'l Nergibetda Apple Misburger 5-mikron, yo'l Nergibetda Piramida, Hyundai Cosmetic 6-mikron. Hop. Supermarket Makroni reklama qilib bo'ldik. Bugun chorshanba 31-dekabr 2025-yil. Hozir mashina kelib baroqqa. O'zana
Bo'pti, yana qaytaraman. O'chmadimi? Qaraychi. Xaret, o'chmabdi. Hop, yana qaytaramiz. Namangan shahar yo'lni bet 6-mikrorayon, mana bu 4-mikrorayon, mana bu 5-mikrorayon. Mikrorayon 5-nayroqda Apple Misburger. Prezga qarab ketadigan yo'l. TVga Ko'sanpetaga qarab ketadigan yo'l. Hop, endi ilgari mana shu mebelni bo'lgan, hozir supermarket makro do'koni bor, super savdo market. Karantinda ilgari qilishdi supermarket makroni. Hop. Kiltga yangi yilni tabriklaymiz. Yangi yil muborak bo'lsin. 2025-yil 31-dekabr chorshanba soat 12:00 da yangi yil boshlanadi. 2026-yil kutinglar, biz ham kutamiz. Biz ham yangi yilni o'tkazamiz. Sizlar ham yangi yilni yaxshi o'tkazinglar. Ijodni bajarib bo'ldik. Obzor qilib namoyish ettirib, davom ettirib tugatib bo'ldik. Hop. Yangi yil bilan tabriklaymiz. Yangi yil muborak bo'lsin. Yangi yilni yaxshi o'tkazinglar. Bo'pti, xayr. Sihat salomat bo'ling.